سلام سازلاندندن بیبیسیوز بیک کورساتون تماشا قلیبسیز بیبیسی انگلیکلر بران من فیروز رحیم Qatardagi toliblar bu guruh rahbarlarining tinchlik bo'yicha nihoyiy qarorini ko'tar ekan Amerikaning Afg'oniston bo'yicha maxsus namoyandasi Taliban harakati ma'muri Mulla Birodar bilan uchrashgan. 100 minglab ozodalar Amerika roketi bilan o'ldirilgan Iron harbiy generalining janozasida qatnashish uchun Tehron ko'chalarida to'plangan. Ta'lim olish maqsadida qizlarni har kuni 24 km yo'lni bosib maktabga olib borayotgan Miyoxon bilan uchrashamiz. طالبان این یقاره مرتبالی عضوی گه کوره امریکانین افغانستان بایچه مخصوص وکیل زلمه خلیلزاد قطر ده طالبان حرکت این معاونه ملا برادر بلند اوشرشکن امریکا و طالبلار آرسته که مذاکرلر ده اشتراک کلگن بو من بنین بی بی سی گه ایتش شه طالبلر مذاکرلرن قیت باشلش چون بو گروه رهبرلرنی نهایی قرارلرن کت مخته تفصیلاتلر بلند کابلدن فضل احمد یلخوز امریکانین افغانستان بویچه مخصوص نمایندسه زلمه خلیلزاد دوهاگه قلگن بگلگی سفره ده برنچی بار طالبانین رهبرلردن بره ملا عبدالغانی برادر بلن اوچرشکن طالبانین مهم ازالردن برنین بی بی سیگه ایتشچه صحبت زوروانلکلرنی کمیترش و تنشلک بتمگه آید مذاکرلرنی قیتا باشلش بارسته آلب بارلگن لیکن ملاقات حقه ده باشقه تفصیلات حاضرگه قدر ایتلمگن اما طالبان منبلره تنشلک مذاکرلره حال باشلنمگنه و طالبان جنگرلره اوز رهبریتنین یکونی بویرغنی کتایتکنلرنی ایتشده اول راق طالبان رسمیلره پاکستان ده جایلاشکن کویتگه سفر قلب اویردکی اوز رهبریتی و حربی قماندانلره بران آتش کسیم و زوروانلکنی کمیترش توغرسته گبلشکنده اما شو وقت که قدر یکونی قرار آلن مگن دیب ایشانلده باشقه تماندن برلشکر ملالر تشکلاتنین افغانستاندکی مخصوص وکیلی اورن باساری توبی لینزر uning tashkiloti zo'ravonlik masalasini tezroq hal qilishini istayotganini bildirgan. Janob Linzar BBC bilan o'tkazgan maxsus suhbatida agar tinchlik muzokaralari natija bersa, Birlashgan Millatlar tashkiloti Talibonga normal hayotga qaytishga yordam berishini rejalashtirayotganini aytdi. Minglab azodalar Iron harbiy qo'mondoni Qosim Sulaymonning janozasida ishtirok qilish uchun poytaxt Tehron ko'chalarida yig'ilganlar. U juma kuni jamhur rais Trampning buyrug'iga binoan Iroqda hujumda o'ldirilgandi. Donald Trump amerikaliklarning ehtimoliy o'ldirishi uchun qasos sifatida Iron madaniy obidalariga hujum qilishga tayyorligini ta'kidladi. Vaziyat ikki tomon orasida taranglashgan va o'z navbatida Tehron endi atomiy kelishuvdan voz kechishini aytdi. Qo'mondon Sulaymoniy tobuti Tehron ko'chalari bo'ylab olib borlar ekan Amerikaga o'lim deya shiorlar yangradi. Qosim Sulaymoniyning jasadi Iroqdan olib kelgandan so'ng vidolashuv marosimiga 100 minglab eronliklar yig'ildilar. Ayatulloh Xomeniy Sulaymoniy tobuti uzra janoza o'qir ekan ko'z yoshlarini to'xtata olmadi. Eron Sulaymoniyning o'limi uchun o'ch olishini aytgan. G'arb bilan 5 yil avval erishilgan atomiy qurol yuzasidan bitimdan voz kechishini bildirdi. Washingtonga qaytgan jamhur rais Trump esa Eronga qarshi yangi tahdidlarni ilgari surgan. Janob Trump agarda Eron Amerikaga tegishli nuqtalarni nishonga olsa, Eronga qarshi yirik hujumlar bo'lishini aytdi. U hatto Eron madaniy manzillarini nishonga olishga tayyor bo'lishini aytgan. Qo'shni Iroqda esa parlament Amerika kuchlarining mamlakatni tashlab chiqishi uchun ovoz berdi. Iroq isyonchi kuchlari rahbari ham Amerika kuchlari Iroqdan chiqib ketmasa, ularni ishg'olchi kuch sifatida ko'rishini bildirgan. Biz ishg'olga qarshi jim qarab turmaymiz. Bizning rahbarlarimiz va birodarlarimizning o'ldirilishiga jim turib qaramaymiz. Iroq parlamenti o'z so'zini aytdi. Qo'shinlaringiz shu zahotiyoq chiqib ketishi kerak. Ammo jamhur rais Trampning aytishicha, agarda Amerika kuchlari Iroqdan ketishga majbur bo'lsalar, Bag'dodga qarshi Eron jazo choralaridan ham ko'ra kuchliroq choralarni tatbiq qiladi. Iroq juda mushkul sharoitda hozir, chunki Eron bilan Amerika o'rtasidagi urush maydoniga aylanib qolgan. Bundan 17 yil avval Iroqqa Amerika qo'shinlari kirib kelgan vaqtdagi vaziyatdan u qadar ko'p farq qilmaydi. Lekin atom quroli bitimidan voz kechilganidan so'ng Amerika va Eron o'rtasidagi tanglik shundoq ham kuchaygan vaqt. Tehronda ham motam va ham g'azab hukmron. O'ch olish uchun da'vatlar kuchayar ekan, jahon bo'ylab mamlakatlar tiyilishga chaqirmoqdalar.
General Sulaymoniyni erta o'z ona shahrida tuproqqa qo'yadilar. Uning o'limi mintaqadagi vaziyatga juda katta uzoq muddatli ta'sir ko'rsatadi. Siz Londondan BBC ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. Kuning boshqa xabarlar. Yakshanba kuni Dehli sharqidagi nufuzli oliy dargohda tayoq ko'targan niqobli odamlar o'qituvchilar va o'qituvchilarga hujum qilganidan keyin noroziliklar Hindiston bo'ylab rejalashtirilgan. Kamida 40 o'qituvchi va xodim jarohat bilan kasalxonaga yotqizilgan. Polis tekshiruvini boshladi va ba'zi hujumchilarni aniqlaganini aytdi. Hujum sababi hanuzgacha noma'lum. Turkiya Jamhur Raisi Recep Tayyip Erdoğan o'z qo'shinlari Libiyaga o'tishini boshladi deb aytdi. U CNN Turk televizion kanaliga bergan suhbatida Turk qo'shinlarining ma'muriyati Tripoli'dagi Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan tan olingan hukumat uchun barqarorlikni ta'minlash ekanligini ta'kidlagan. Avstraliyaning bosh vaziri Scott Morrison mamlakatida davom etayotgan o'rmon yong'inlaridan qayta tiklanish uchun 1.4 milliard dollar va'da qildi. U yong'inlarga ko'rsatgan munosabati uchun qattiq tanqid qilingandi. Victoria va Yangi Janubiy Wales ayolatlarida yomg'ir yog'a boshlagan, ammo rasmiylar yong'inlarni o'chirish uchun yetarli emasligini aytishdi. Afg'oniston sinemosining mashhur hunarmandi Abdulqodir Farrux olamdan o'tdi. U 73 yoshida yurak xastaligi tufayli Turkiyada vafot qilgan. Qodir Farrux 1332-yilda Kobulda tug'ilgan. U teatr bo'limida ta'lim olgan. Marhum Farrux Qog'oz paronboz, Tobiston dog'i, Kobul, Isyon va Chopandoz kabi filmlarda rol o'ynagan. Afg'onistonning Paktika viloyatida bir ota 3 qizining ta'lim olishi uchun har kuni 24 kilometr yo'l yurib maktabga yetkazadi. Ko'p qizlar maktabga borishdan mahrum qolayotgan Paktikada Miyoxon o'z qizlarining oliy darajada ta'sil olishlariga umid qilishmoqda. Miyoxon 3 qizining ta'limi uchun har kuni 24 kilometr yo'l bosadi. U dars tugashi bilan qizlarni uyiga yana kuzatib borish uchun bir necha soat maktab tashqarisida kutadi. Yurak kasalligidan azob chekayotgan 63 yoshli otaxon qizlarining doktor bo'lishini umid qilmoqda. Bu yerga kelgan doktorlar doim turmay qaytib ketadi. Biz ko'pgina qiyinchiliklar bilan ro'paramiz. Qizlarim doktor bo'lib Paktika xalqiga xizmat qilishini istayman. Chorvador ota esa qizlarining ta'sili uchun mol boqishni tashlab, dehqonlikni boshlagan. Miyoxonning qizlari maktab borishda o'zlarini baxtli his qiladilar. Lekin Paktiyodek an'anador bir joyda hamma qizlar ham maktabga bora olmaydilar. Oilaning katta qizi Rozi 7-chi sinfda ta'lim olmoqda, ammo u yoshi ulg'aygan sayin maktabga bora olmaslikdan qo'rqadi. Otam qarib qoldilar. Biz maktabga bora olmasligimiz mumkin. Biz va boshqa qizlar uchun uyimiz yaqinida maktab tashkil qilinsa deymiz. Miyoxon o'z qizlarining bir yillik mehnat samarasini qo'lga olish uchun ta'limiy yil so'nggi sinov natijalarini kutmoqda. U qizlari qo'lga olgan e'lon sinov natijasidan o'ta xursand. Ruzi va Soyra 8-chi sinf va Jannat esa 6-chi sinfga kirishga muvaffaq bo'lishgan. Afg'onistonda maktabga borishni istagan qizlar soni oz emas. Mamlakat Ma'rif vazirligi hisobotiga ko'ra, kamida 2 milliondan ortiq qiz bola maktab borishdan mahrum. Bu raqam maktabda ta'lim olmaydigan barcha kudaklarning 60% tashkil etadi. Bunga notinchliklar va ko'plab oilalar orasida qadimdan saqlanib kelgan urf-odatlar sabab bo'lgan. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Men siz bilan xayrlashib qolaman. Sog' omon bo'ling.